bismillahi rohmanir rohim i mojo rahmali sunanlaridan darsimiz davom etyapti bugun yettinchi mart ikki ming yigirmanchi yil o'tgan darsda dinning qarshisida o'z rayini ishlatib fikr bildirish va aqllilik qilib qiyos qilish nojoizligi haqidagi bobni boshlagan ekanmiz va undan keyingi bobni ham o'qiganmiz to'qqizinchi bobni ham boshlagan ekanmiz iymon haqidagi bob oltmishinchi hadisga to'xtagan ekanmiz oltmishinchi hadisdan boshlaymiz abu saidul hudriy roziyallohu anhudan keladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar agarda mo'minlar jahannamdan chiqishsa agarda olloh mo'minlarni jahannamdan chiqarsa ular xotirjam bo'lishsa ya'ni jahannamga kiradi mo'min ham gunohiga yarasha keyin jahannamdan olloh chiqarib olib omonlikka chiqishsa

dunyoda <laughs> masalan <laughs> ikkita odam haqqini talashadiyu ber haqqimni deydi unichu bermayman deydi qanaqa talash bo'lib ketadi urush janjal talashh bilan odam haqqini talab qiladi dunyoda rasululloh <laughs> salllo <sessizlik gülüyor> ayhi v aytyaptilarki olloh mo'minlarni jahannamdan chiqarsa e, mo'minlar jannatga kirsa omonlikka kirganlaridan keyin o'sha omonlikka kirgan mo'minlar hali omonlikka kirmagan jahannamda qolib ketgan mo'minlar borku o'shalar haqida ollohga shunaqangi talashishadiki ya'ni talashadi degani ollohga yolvorishadi ey robbim nimaga qolib ketadi u axir u ham birodarimku u ham mo'minku uni ham chiqar jahannamdan deb shunaqangi talashishadiki dunyoda haqqi uchun bir birov bilan talashgandanda qattiq talashadi deyaptilar dunyoda seniki meniki qilib talashganini qo'yavering undanda qattiq olloh bilan borib turib talashishadi ya'ni yolvorishadi ey robbim chiqar o'sha mo'minlarni jahannamdanb shunda aytishadi ular, ki, yaptık, ha, yaptı, ular diyeyim, ey robbimiz axir ular birodarlarimizku biz bilan namoz o'qishardi subhanalloh namoz o'qigan odam jahannamda yonyapti mana endi qalbini tozala nima deyish kerak endi mo'minlar aytyapti o'zlari qutulgandan keyin jahannamdan olloh bilan talashishyapti ularni ham chiqar ey robbimiz deb axir ular biz bilan namoz o'qirdiku biz bilan ro'za tutardiku biz bilan haj qilardiku sen jahannamga tiqasanmi ularni yana deyapti demak mumkin inson g'ururga ketmasligi kerak namoz o'qiyapman ro'za tutyapman haj qilib keldim yana nima kerak senga deydi mana jahannamda yotar ekan namoz o'qigan ro'za tutgan haj qilgan odam ham gohida a bular munofiqlar ham deb o'ylamasin kimdir chunki munofiq jahannamdan chiqmaydi mo'minlar bular haqiqiy shunda keyin ular yalinib olavergandan keyin yalinavergandan keyin alloh taologa qarang mana mo'minlar birodarlarini shafoat qilyapti alloh taolo aytar ekanki boringlarda ulardan shu tanigan bilganlaringzni jahannamdan olib chiqinglar deydi alloh ana yani shunda aytdiku jahannamdan shu birodarlaringiz sizni olib chiqib ketishligini istasangiz dunyoda ham birodarchilik qilingda eslasangiz eslanasiz o'lyaptimi bitta odam bugun birodariz qolyaptimi sizga qizig'i yo'q tamom siz ham eslamaysiz ertaga ana shunday sizga savol nimaga o'shanda mo'minlar birodarlarini eslab qoladi jahannamda ha chunki ular ham dunyoda eslagan bo'ladida ularni dunyoda eslagan bo'ladi kami ko'stiga qaragan bo'ladi hol ahvolini so'ragan bo'ladi ana shu uchun ham ular endi qiyomatda eslaydi ularni ey robbimiz bu dunyoda o'sha birodarlarimiz biz bilan birga turardi qancha yonimizda agarda u dunyoda qiynalganda eslamagan bo'lsa eslamaydi u ham olloh aytadi boringlar kimni tanisanglar olib chiqinglar jahannamdan deydi haligi mo'minlar kelishadi jahannamdagi mo'minlar oldiga ularni suratlari bilan taniydilar ya'ni yuz qiyofalari turgan bo'ladi yonib kuyib ketmagan nima uchun yuzlari kuyib ketmaydi chunki jahannam ularning suratlarini yemaydi boshqa rivoyatlarda aytilingan jahannamga sajda a'zolari harom qilingan jahannam sajda a'zolarini yemaydi aytdiku mana shu dalilki sajda qilib namoz o'qigan ham jahannamga tushishligi mumkin olloh asrasin ba'zilarini jahannam olovi boldirining yarmigacha yegan bo'ladi ba'zilarini to'pig'igacha yegan bo'ladi jahannam shunday qilib o'shalarni chiqarib olishadi shunda ular aytishadiki ey robbimiz biz sen bizga buyurganlarni chiqardik deyishadi ya'ni haligi shafoatga borgan mo'minlarda ollohga aytishadiki ey rob chiqardik mana sen aytgan mo'minlarni deyishadi so'ngra olloh aytadiki yana chiqaringlar qalbida iymonchalik vazni ya'ni dinorchalik bir dinor vaznichalik iymoni bor odamni qalbida chiqaringlar deydi bir dinor ya'ni tilda tanga shuncha qalbida iymoni bo'lsa ham odamni chiqaringlar so'ngra qalbida yarim dinorchalik iymoni bo'lgan odamni ham chiqaringlar deydi so'ngra qalbida de xardal donining og'irligichalik iymoni bor odamni ham chiqaringlar deydi endi bular kim bo'ladi bular bular hech qanday amali bo'lmaydi bu bularni faqat qalbida hardal donichalik iymoni bor endi amali bo'lmasa mo'min bo'lar ekanku odam desa bu amal qilishligiga imkon bo'lmagan odamlar bo'ladi bular ya'ni masalan mana e, iymoni bor lekin amal qilishlikka imkoni bo'lmagan qo'rqqandan zulm ta'sirida masalan ana shu uchun amal qilolmagan qancha odamlar bor iymoni bor ko'rasiz lekin amal qilishga qo'rqadida amal qilolmay yuradi o'zi qilgisi keladi amal ana shunga o'xshagan odamlar bo'ladi yuraver qalbingda zarra imsqolichalik iymoning bo'lsa chiqib ketar ekansan degani emas bu mustailar bo'ladi masalan qo'ldan kelmagan amal qilish ana shunaqa odamlar bular oxiri o'shalar ham jahannamdan chiqadi qola abu said abu said aytganlar kim mana shunga ishonmasa mana ollohni so'zini o'qisin olloh zarra misqolichalik zulm qilmaydi agar bitta hasanoti bo'lsa ham bir odamni uni olloh ko'paytirib beradi qarang aslida jahannamdan chiqishga arzimasdiku ana odamlar bitta hasanot bo'lsa ham lekin olloh ko'paytirib o'stirib shuni jahannamdan chiqarib jannatga va kirgizadiolloh buyuk ajrlarni beradi endi bu hadisni biz bobimizga nima dahli bor biz hozir iymon haqidagi bobni boshladik demak iymon odamga ana shunaqangi zarracha bo'lsa ham qalbida foyda beradi u jahannamdan qutulib ketishligiga sabab bo'ladi lekin o'z navbatida iymon bo'lib turib ham odam amalsiz bo'lsa jahannamga kiradi siz qutulib ketishni o'ylamang bir soat bo'lsa ham jahannamga kirishni o'ylang qutulib ketish u hech narsani hal qilmaydi u odam yonishni o'ylash kerak bir soat bo'lsa ham o'sha jahannamda keyingi hadis 61-chi hadis Jundub ibn abdullah aytadilar biz payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bilan birga yuradigan yosh yigitlar edik fityanun jazaviro jazaviro degani haligi qirchillagan yigit deydi deydiku yosh kuchga to'lgan vaqtda yigitlikda. ana shu jazaviro degani sahobalar aytayaptilarki, biz rasululloh oldlarida ana shunaqangi qirchillagan yigit vaqtimizda taallamnal ta al iymon an nataallam al qur'on deganlar qarang qur'onni ta'lim olishdan avval biz iymonni ta'lim oldik so'ngra qur'onni ta'lim oldik u bilan iymonimiz ziyoda bo'ldi mana qarang biznikilar hozir aksini qiladi yigirmaga kirguncha o'g'il qizlarni urib tepib faqat qur'on yodlatgan yodlatgan u nimani yodlatganini bilmaydi iymonni ta'lim olmaydi ma'ruza eshittirmaydi nasihat qilinmaydi qarasangiz qoridanda fosiq odamni ko'rmaysiz qori <gore> bo'lmasam hamma fahishni qiladi o'tirib olib ha qo'yib bersangiz ino qiladi qori ha namozlariga beparvo qarasangiz luqmasiga qaramaydi ana shunaqa bo'lishlik ishni oyog'ini osmondan qilish bu ishga eshigidan kelish kerak sahobalar aytyaptiki biz qur'onni ta'lim olishdan avval iymonni ta'lim olganmiz iymon ya'ni iymon nima edi o'sha qur'on iymon emasmi desangiz qur'onni shundoq o'zini o'qiganda hammaga ham iymon kiravermaydida masalan mana qarang tafsir darslarini o'tyapmiz o'qigansiz shu suralarni o'zbekcha ma'nolari tarjimasini ham eshitgansiz lekin bu boshqacha sharhlaganda boshqacha iymon ziyoda bo'larmikan ko'ryapsizmi iymon u qur'onni mag'zidan olinadi shunchaki suratidan emas gohida bira ma'ruza bo'ladi dars bo'ladi ichida ehtimol bitta oyat aytmas ehtimol bitta hadis aytmas ichida lekin o'sha hoyat oyat o'sha hadislarni mazmuni sizga sharhlab beradi iymoni ziyoda bo'ladi o'shanda sahobalar ana <laughs> shuni aytyapti biz iymonni qur'onni ta'lim bo'lishdan avval ta'lim olgandik ta'lim olishdan avval keyin mana qur'onni ta'lim olgandik iymonimiz yana ziyoda bo'ldi chunki endi nimani olayotganligini bilib oladida u mana shunda qur'onni ta'lim olish o'zi yengillashadi shuning uchun ham masalan men bir misol aytay sizga hozir qur'ondan masalan shundoq inson yodidan chiqib ketgan joyini ham agar yoki umuman yodlamagan joyini ham qurondan tafsirini bilmasa agar yodlashligi uchun ehtimol yuz marta ikki yuz marta uch yuz marta sanoq qilishligiga to'g'ri keladi bir sahifani yodlashlik de uchun chunki u yda nima deyilayotganligini bilmaydi uch yuz marta qaytarishga to'g'ri keladi endi agar shuni tafsirini bilsami odam gohida ikki marta uch marta takrorlab bir sahifani yodlab oladi ko'ryapsizmi qur'on yodlash ham osonlashadi siz birinchi iymonni ta'lim oling iymonni ta'lim olganingizdan keyin qur'onni ta'lim olishiz sizga osonlashadi va u bilan sizni iymoningiz ham ziyoda bo'ladi zo'rma zo'raka yodlamaysiz uni xursand bo'lib yodlaysiz qur'onni keyin keyin mana qur'onni yodladik ta'lim oldik bizga yanada iymonimiz ziyoda bo'ldi deyaptilar bu hadisni rivoyatni bu yerda keltirishdan maqsad demak mana iymon qur'ondan avval ya'ni iymonni ta'lim olish kerak iymon asoslarini nima iymonni ziyoda qiladi ruhiy tarbiyani mana o'rganishlik kerak qur'on ta'limi undan keyin insonga foyda beradi to'g'ri <töğe>, kimlarga masalan faqat qur'on ta'limidan <töğe> unga asosiy mashg'ulot qilinadi masalan yosh bolalar hali aqlini tanimagan hali balog'atga yetmagan yoshida bolalarga unda mana iymoniy narsalarni gapirsangiz unchalik aqli yetmaydi o'shanda e, uni faqat zehni kuchlik iloji e, boricha yodlab qolsin zehni kuchli vaqtida qur'oni yodlatish kerak lekin yigirmaga kirgan yigit qizlar masalan yani qirchillagan yigit yoshlar deyaptiyu ma sahobalar ham yani, o'ttizga kirgan yigit qizlar yoki <gülüşmeler> o'zi yoshi o'tib qolib kallasi ishlamay <işlemeyi> qolgan yodlashligi <gülüşmeler> qiyin bo'lib qolgan odam u qur'on bilan mashg'ul bo'lib yurishligi unga yaramaydi qur'on yodlayman deb iymonni ziyoda qiladigan narsani o'rgansin u tafsirlar eshitsin mana hadislar sharhlarini eshitsin ana shunda bu unga foydaliroq bo'ladi shuning uchun ham sahobalar hammasi qori bo'lmagan lekin hammasi iymoni biznikidan yaxshi bo'lgan butun qiyomatga qadar keladiganlardan yaxshi bo'lgan iymoni oltmish ikkinchi hadis ibn abbos roziyallohu anhuda keladi rasululloh sollallohu alayhi vassallam aytdilar mana bu ummatni ichidan ikkita toifa borki islomda ularga nasiba yo'q deganlar murjiyalar va qadariyalar murjiyalar va qadariyalar islomda ularga nasiba yo'q kim bular mu'rjiyalar va qadariyalar aytilyaptiki hadisda bu ummatdan ikki sinf borki ikki toifa ularga islomdan nasiba yo'q ular murjiyalar va qadriyalar murjiyalar kimlar murjiyalar bugun dunyoni egallaganlar gel ularki qalbim tozalar ollohim kechirimlilar ana shunaqalar ya'ni mana yani, yani, bugungi kunda qarasangiz millatlar o'zimizni millatlarda ham sakson foiz to'qson foiz odam mana shunaqa ollohim kechirimli hech kimni olloh jahannamga tiqmaydi hammani xudo ha olloh hammani kechirib yuboradi inshaalloh ana shunaqa odamlar ya'ni iymon keltirganman deydi lekin ollohni kechirimliligiga suyanib oladi gunoh zarari yo'q deb o'ylaydi bilgan ishini qilib yuraveradi gunohni gapirsangz senga hamma narsa gunoh ekanda axir alloh men kechirimliman demaganmi deydi unutadi alloh kimga ki kechirimliman deganini olloh tavba qilganga kechirimliman degan gunohingni qilaver kechirimliman demagan olloh gazanda toifa bular mana yani shu zarar zara toifalar islomni buzgan bular murjiyalar ya'ni amal zarar qilmaydi insonni haligi kufrga olib ketmaydi amal yoki bo'lmasam jahannamga olib ketmaydi amal deydigan odamlar bular ikki xil bo'ladi amal kufrga olib ketmaydi deydiganlari bor amal zarar qilmaydi deganlari bor birinchisi ikkinchisidan yaxshiroq ya'ni amal zarar qilmaydi degani o'ta pastkash munofiqlar ular ya'ni murjiyalar amal zarar qilmaydi deydi ular hech qanaqa gunoh zarar qilmaydi hammasini olloh kechirib yubori deydi ho'p undanda yaxshirog'i bor bittasi deyapmiz ular kim hop amal zarar qiladi deydi ya'ni inson jahannamga tushishi mumkin gunohiga yarasha jazoga erishishligi mumkin deydi lekin kofir bo'lmaydi amal bilan deydi buni ko'pchilik ahli sunnani e'tiqodi deb o'ylaydi mana shu narsani inson amal bilan kofir bo'lmaydi deb o'ylaydi iblis nima bilan kofir bo'lgan is e'tiqod bilan kofir bo'lganmi iblis amal bilan kofir bo'lgan ya'ni sajda qil degan qilmayman degan kofir bo'lding degan olloh ahli jamoani aqidasi bumas bu ko'pchilik masalan aqida tahoviya o'qiydi aqidaa tahoviyada imom tahoviyni bir gaplari bor amal bilan kofir demaymiz birovni modomiki e'tiqod qilmasa degan ma'nodagi gaplari bor u gapni lekin sharhida biz havorijlarga o'xshab degan ma'no bor ya'ni havorijlarga o'xshab hamma amal bilan kofir deb o'lmaymiz odamlarni lekin umuman amal insonga kufrga olib bormaydi demaymiz gohida inson e'tiqodi bo'ladida lekin amal bilan ham kofir bo'lib qoladi aytyapmizu mana iblis hamma narsaga e'tiqodi bor ollohga farishtalarga do'zaxga jannatga ko'rib yuribdi u hammasini u e'tiqodida uni hech qanaqangi e'tiqodiy kufri yo'q uni amaliy kufr bo'ldi iblisni kufri amal bilan ham odam kofir bo'ladi mana bu bu, bu ham bir mu'rjiyalarni bir turi hozirgi kunda ko'p odamlar ana shu mu'rjia safida avomlar birinchi turdagi murjialar ya'ni ollohim kechirimlik qalbim toza hech narsa qilmaydi inshaalloh olloh kechiri yuboradi umuman qilayotgan jinoyatini diniga iymoniga zarari yo'q deb o'ylaydi avomlari ana shunaqa ahli ilmlarni ko'pchiligi bo'lsa bunaqangi murji ya'ni amal zarar qiladi deydi to'g'ri mlarga o'xshamaydi lekin kufrga olib bormaydi baribir amal deydi benamoz emas endi biz bu bilan benamoz kofirmas degandeyotganimiz yo'q lekin benamoz emasligining sababi chunki namoz amal deganlar u irjoan shu namoz amal shu uchun kofir bo'lmaydi deganlar biz buni tafsilotini shu namoz benamoz darsida gapirganmiz ha yoki masalan shirk qilib yursa ham e'tiqodida bo'lmasa bo'ldi kofir bo'lmaydi qabrdan borib so'rasa ham e'tiqodida bo'lmasa bo'ldi kofir bo'lmaydi murjiylar bular bu toifaga mana islomda nasiba yo'q deyilyapti ikkinchi toifa bor qadariylar toifasi ularga ham islomda nasiba yo'q ular kim qadariylar alla qadar deydigan qadar yo'q deydiganlar ular ham qarasangiz o'zicha islom deb turib shu toifani keltirib chiqargan nima uchun qadarni inkor qilgan ular taqdirni ya'ni alloh azalda bitib qo'ygan bo'lishligini bilib turishligini hammasi narsa ollohni izni bilan bo'lishligini ular inkor qiladi ular ham har xil toifalarga bo'linib ketadi ular ularni inkor qilishligini sababi chunki agar olloh hamma narsani yaratsa yaxshilikni ham yomonlikni ya, ya, ham olloh o'zi bitib qo'ygan bo'lsa amal qil deb bizga buyurgani u hikmatsizlik bo'lib qoladiku deydi zulm bo'lib qoladiku o'zi bir odamni kofir deb bitib qo'ysada keyin uni jahannamga tiqib yuborsa deydi keyin unga amal qil deb shariat jo'natsa bu zulmku deydi o'zlaricha ana shunaqa qilib ollohni poklaymiz deb <usleric> shariatini poklaymiz deb bir bidat firqaga asos solishgan qadariylik firqasiga bularga islomda nasiba yo'q chunki qosh qo'yaman deb ko'z chiqargan bular qadarda ollohni poklayman deb taqdirni inkor qilib qo'yish borliqda ollohdan boshqa yaratgan bor deyish bilan baravar bo'lib qoladi u shuning uchun ham mana bularni mushriklar deyilnadi rivoyatlarda umma bu ummatning majuziylari qadariylar majusiylar degani ikkita de iloh bor yaxshilik ya ilohi yomonlik ilohi bor deyuvchilar bu ummatni ichidagi majuslar ana shu qadariylar deyilgan xullas ana shu ikki toifaga islomda nasiba -e yo'q deyildi endi islomda nasiba -e yo'q bo'lsa qarang hadisda -e avvalda nima uchun bu ummatdan deb gapirilyapti ummat ikki xil bo'ladi ummatu davo bor ummatdi ijoba bor bu ummatdan deganda de, shu rasululloh vasallamdan keyin kelgan ummat hammasi sunhga kirib ketadi hmm? shu jihatdan ummat ichidan ular lekin islomda nasibasi yo'qligi jihatidan ummatdan emas ular islomda nasibasi yo'qligi jihatidan hop bular kofirmi desa endi hadis u haqida gapirgani yo'q unga kirishmang bir narsalarni gapirganda hadis o'zini mavzusida shahlash kerak o'zini mavzusida emas narsani boshqa o'ringa qoldirish kerak uni masalan ularni hozir kofirligi haqida gap ketgani yo'q shunchaki islomda nasiba yo'qligi haqida gap ketyapti bu degani amallari ularni degani kofirmi kofirmasmi uni o'zi o'rnida keyin tahlil qilinadi u narsalar to'xtaymiz bu bob hali <laughs> davom etar ekan oltmish <almış> uchinchi hadisda <laughs> mana hadis jibril kelar ekan jabrol alayhissalom kelib rasull oldilariga islom iymon ehsoni ta'lim berganliklari <laughs> keyingi darsda shu yerdan davom ettiramiz allohu alam <laughs>